Assalomu alaykum. Bugun dasturchi qanday bo'lish mumkin va dasturchi bo'lish haqida gapirib o'tamiz. Bu aslida birinchi darslardan bittasi bo'lish kerak bo'lgan dars. Dastur avval dasturlash haqida gapirishdan oldin dastur bu nimaligini ko'rib chiqamiz. Dastur bu nima? Dastur bu kompyuter mashina tushunadigan tilida ko'rsatmalar to'plami. Ya'ni kompyuter tushunadigan til dasturlash tili deb ataladi. O'sha dasturlash tilida kompyuterga tushunadigan tilda ko'rsatmalar to'plami yoziladi. Ya'ni ko'rsatma deganda kompyuterga buni qil, bundoq bo'lsa bunday qil, bunday bo'lsa bunday qil degan shartlar bo'lishi mumkin. Hisob-kitob amallari bo'lishi mumkin. Shu qisqa qilib aytganda shu ko'rsatmalar to'plamini dastur deb ataymiz. Dasturlash tillariga maktabda o'tilgan misol uchun basic dasturlash tillari yoki Pascal, Java, Python kabi dasturlash tillarini misol qilishimiz mumkin. Mashhur dasturchilarga kelsak, hamma biladigan Bill Gates, Mark Zuckerberg bular mashhur dasturchilardan biri. Bularni ko'pchilik tanishiga sabab bular katta kompaniyalar yaratgan o'zlarining yozgan dasturlari orqali. Endi nimaga dasturchi bo'lish yaxshi degan savol bo'ladi. Bunga javoban birinchi o'rinda ish o'rin. Dasturchilarga ish o'rinlari ko'p va turli xil mamlakatlarda ish o'rinlari mavjud. Va ish o'rinlari kun sayin ortayapti. Ishonamanki kamaymayapti. Chunki talab katta. Hozirda dastur yozishni bilsangiz, sizga talab katta bo'ladi. Misol uchun men ko'ryapman, chet elda ham yaxshi dasturchilarga talab juda kuchli. Hozirda ko'rsangiz, internet juda ham rivojlanib boryapti. Juda ham ko'p kompaniyalar, internet kompaniyalari paydo bo'lmoqda va bor bo'lgan internet kompaniyalari ham, misol uchun eng kattasi Google bo'lsa, Google ishchilarini yil sayin ko'paytirib boryapti, chunki Google'ning servislar ham ko'paymoqda. Shunga ish o'rinlari ham juda ko'p. Maosh Google maoshlarini eshitgan bo'lsangizlar kerak, maoshlar dasturchilar uchun nisbatan ancha yaxshi. Chet elda yoki O'zbekistonni o'zida ham, Toshkentda ham dasturchilarga yaxshi maosh to'lanadi deb o'ylayman. Va kelajagi uzoq ko'rinadi, chunki dastur hozirda paydo bo'lgan servislar, hozirda uje mavjud ishlab turgan sistemalar shu dasturlar orqali ishlayapti. Bu degani, bu sistemalar bor ekan, dasturchilarga talab har doim bo'ladi. Va hozir qarasangiz, aeroportmi yoki metromi yoki davlat muassasalarimi, hamma joylarda sistemalar dasturlar orqali ishlayapti. Bu degani, bu hali beri bir nechta asrgacha davom etadigan kasb hisoblanadi kamida. Keyin nimaga dasturchi degan savolga
Javoban Al-Xorazmiy o'sha O'zbekistonda ijod qilgan buyuk olim algoritm so'ziga asos solgan. O'sha algoritm so'zi Al-Xorazmiy nomidan kelib chiqqan. Buni butun dunyo biladi va algoritm kitoblarini ko'rsangizlar, birinchi varaqlarda har doim shuni ta'kidlab o'tgan. Algoritm bu dasturlashning negizi hisoblanadi. Bu algoritmsiz dasturlash bo'lmaydi. Lekin Al-Xorazmiy o'sha O'zbekistonda ijod qilgan bo'lsa ham, O'zbekistonlik dasturchilar yer yuzida ko'p emas. Unda bor, lekin solishtirganda kamroq. Va o'ylaymanki, shu dasturchilar O'zbekistonda ko'paysa, juda ham yaxshi bo'ladi. Hozirda dunyo bo'ylab o'rtacha maoshlar dasturchilar uchun mamlakatlar bo'yicha yozilgan. Ushbu rasmda ko'rsangiz, misol uchun Amerikada 71 ming dollardan 101 ming dollargacha. Bu yillik, oylik. Shveysariyani ko'rsangiz, 77 ming dollardan 102 ming dollargacha yiliga. Bu degani eng kamida shu 77 ming dollar olsa bo'ladi degani yiliga. Endi dasturchi bo'lish uchun nimalarni bilish kerak, nimalarni o'rganish kerak va qanday o'rgansa bo'ladi? Birinchi navbatda fundament kerak bo'ladi. Dasturchi bo'lish uchun o'sha maktabda yaxshi o'qigan bo'lsangiz, juda ham yaxshi. Asosan matematika, fizika va informatika fanlari bo'yicha juda ham zo'r a'lo bo'lmasa ham, yaxshi o'qigan bo'lsangiz, o'sha mag'zini chaqqan, o'sha tushungan bo'lsangiz, misol uchun matematikada juda ham oliy bo'lib ketgan trigonometriya formulalarini bilmasangiz ham, lekin o'sha sinus kosinuslarni tushungan bo'lsangiz, sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa teng bir kabi muhim bo'lgan formulalarni bilsangiz, shuning o'zi kifoya. Informatika fani bo'yicha sanoq sistemalari, misol uchun, judayam o'sha dasturchilar yaxshi bilishi kerak bo'lgan narsa o'sha sanoq sistemalarini tushungan bo'lishingiz kerak. Va undan tashqari ingliz tilini agar maktabda o'qitgan bo'lsa yoki undan tashqari o'qigan bo'lsangiz, juda ham foydasi katta ingliz tili. Chunki ko'pchilik dasturlash tillari ingliz tilidagi so'zlardan kelib chiqqan. Va undan tashqari agar yangi materiallar o'qiyman, o'rganaman desangiz, deyarli 90% hammasi ingliz tilida. Rus tilida ham ko'p, lekin asosan ingliz tilida materiallar mavjud. Undan tashqari ingliz tilida yaxshi so'ylasha olsangiz, gaplasha olsangiz, chet ellarga borib ishlashingiz mumkin. Keyingi fundamental fanlardan tashqari qiziqish kerak. Bu dasturlash ko'p logikaga asoslangan, chunki haligi aytib o'tgandek kompyuterga o'sha operatorlar, ko'rsatmalar yozgan paytingizda har xil condition deyiladi, ya'ni shartlar asosida siz kompyuterga dastur yozasiz. O'shanda logika juda ham muhim. Va kompyuterda dasturlash bu aqliy mehnat, ya'ni jismoniy mehnatdan farqli jihati aqliy mehnatda asosan o'sha miyangiz ishlaydi. Va o'sha aqliy jihatdan ko'p mehnat qilasiz. Moddiy jihatdan kerak bo'ladigan narsa bu
Albatta internet kerak va kompyuter. Kompyuter bo'lsa, yozgan dasturlaringizni o'zingiz tekshirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Kompyuterga keladigan bo'lsak, juda ham qimmat kompyuter shart emas. Eng oddiy noutbuk yoki eng oddiy kompyuter ham bo'ladi. Bundan 10 yil oldin chiqqan bo'lsa ham, dasturlashga bemalol yaraydi. Yakuniga aytadigan bo'lsak, dasturlashni o'rganishga qaror qilgan bo'lsangiz, men juda ham yaxshi qaror deb o'ylayman. Bunga albatta sizga omad. Lekin o'sha motivatsiya juda muhim hisoblanadi. Motivatsiyangizni o'sha belgilab olsangiz, bunga albatta erishasiz. Misol uchun menda motivatsiya bo'lgan narsa, yoshligimda dadam kelajakda sen bir varaq dastur yozsang, butun bitta vertolyot sotib olsang bo'ladi o'shani pulga deb aytardi. Shunaqa motivatsiya bo'lsa, dasturlash o'rganishingizga katta foydasi bo'ladi.